Avvalgi dasturlarimizda xabar berganimizdek, O'zbekistonda yangi full level kibersport klubi ochildi. Kuni kecha esa ilk transfer amalga oshirildi. Birinchi shartnoma 2 yillik tanaffusdan so'ng kibersportga qaytgan Muhammadamin Alibibeto Turg'unboyev bilan tuzildi. Kibersportga qiziqishim yoshligimda, 20 yoshlarimda o'rtoqlarim bilan shu PlayStation'ga borib yurganimizda chiqqan. Ular bilan o'ynab, keyin shu organizatsiyalarda turnirlar bo'lardi har xil, shularga borib, birinchi o'rinni olib, ikkinchi o'rinni olib, shuna qilib, keyin bu qiziqish dunyo darajasiga chiqib, Parijga, keyin Yevropaga, Kiyevga, Moskvaga, Gruziyaga xalqaro turnirlarga borib, ularda ishtirok etib, yutuqlarga erishganman. Shuni qayd etish lozimki, Muhammadamin Turg'unboyev Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi mintaqasida eng mashhur va tajribali o'yinchilardan biri hisoblanadi.